Assalomu alaykum, hurmatli YouTube ishqibozlari, musofirda yurgan aka ukalar, qadrli obunachilar. Mana bugun navbatdagi darvozamizni Andijon viloyati Asaka tumaniga olib kelib o'rnatdik. Juda chiroyli chiqqan bu darvozamiz 4:40 ga 3,5 joyga o'rnadi. To'kilib qolibsan-ku, erkak. Videomizni oxirigacha ko'rsalaring, darvozamiz haqida, materiallari haqida ma'lumot berishga harakat qilib o'tamiz. Demak, boshladik. Eniga 4:40, bo'yiga 3,55 размер ga o'rnadi bu darvozamiz. Общий summasi 14 million so'mga olib kelib o'rnatildi. Darvozamiz стойка lari круговой 8 ga 5 ga 10 швеллер bo'ldi. 5 ga 10 швеллер, круговой швеллер bo'ldi. Ichidagi profillari 6 ga 4, 1,5lik стена da, listlari ikkilik listda bo'ldi. Mana, juda chiroyli va baquvvat holda. Juda chiroyli chiqdi bu darvozamiz. Краска lari мокрый asfalt, bu yilgi, o'tgan yilgi juda moda bo'layotgan rangimizdan juda ko'p qo'yyapmiz shu rangdan. Краска lar deo краска, xudo xohlasa xizmat qilishi yaxshi. Po'stloq bo'lib ko'chib tushib ketgan joyi yo'q. Tagiga грунтовка largacha sepilib nima qilyapti. Замок imiz har doim o'rnatadigan зубр замок. Orqa holatlarimiz, mana orqa holatlari. Orqalari ham tekis. Juda chiroyli holda o'rnatildi. Hurmatli aka ukalar, kanalimizda yangi bo'lsalaring, obuna bo'lishni unutmanglar. Obuna bo'lib, layk tugmachasini bosib, videomiz keng tarqalishiga hissa qo'shasizlar degan umiddamiz. Kimga shunday darvozalar kerak bo'lsa, ekranimizni pastki qismiga nomerimizni qo'yib qo'yamiz. Bemalol murojaat qilishlaring mumkin. O'zbekiston bo'ylab доставка, установка mavjud. Hurmatli aka ukalar, doim kuzatib boringlar. Keyingi videolarimizda ham краска sepish, o'rnatish jarayonlarini qo'yib borishga harakat qilamiz. Doim sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.